Yurg'an, to'g'riga qarab yurg'an, bir normal. Yana bir marta. Давай. Ha. Yur. To'g'ri yur, erkak o'xshab yur. Mana, qara. Mana. Mana, ana shunday yurg'ani to'g'ri. Normal yur, mana. Yurg'an. Mana normal yursa bo'lar ekan, mana. Erkak o'xshading. Ya, ada, manga серьёзный bo'lish yarashmaydi. Ha, ishla. Nima bu, ada? Eshak nimasi? Nimasi? Oyog'i. Ko'rmisan, лопатка-ku. Birinchi marta ko'ryapsan. Hozir ana shu bilan yer og'darasan. Kim bu? Ibi, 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 ibi. Nogoh qurbon ko'chada sharifi haramon. Zo'r narsa ekan, a, папочка? Haqiqatdan ham, bacham, yomon narsa ekanda. Bunda faqat yer og'darsa bo'ladimi yo boshqa ish qilsa ham? Ha? Ha, buni o'ylabsanmi? Qo'y uni joyiga, kimdir keldi. Maqsading nima? O'g'lingiz salonimizdan ketgandan beri umuman klient yo'q. Man o'g'lingizni olib ketgani keldim. Hech qayerga bormaydi o'g'lim. O'zi sizlar yonlaringizda borib ana shunday bo'ldi. Stilistlik erkagi kasbi emas. Tushunyapsizmi? Sizni olib ketaman deb xayol qilmang. Olib keta olmaysiz mendan. Oyiga 10 ming dollar beraman. Yuz dollar kam.